Yürü can olay olay şu keçe mehmanin bolay Yürüşün davuz hıram hamma kızlar senge olay Şeytan şapta balonu kayta akamı kayta Yana bir bor hammalaringizga assalomu alaykum. Mana shu videoni kommentariya qismiga mana shu ukamni kanalini zakrbit qilib qo'yaman. O'tib obuna bo'lasizlar. Bu bizani shogirdlardan bo'libdi. Nasib bo'lsa yangi kontentlarni zo'rlarini chiqarib boradi. O'tasizlar kanaliga obuna bo'lasizlar. Marhamat shu videoni ham biz sizlarga joylaymiz va bundan tashqari rayonning ichidan chiroyli kadrlar qilingan o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Erta Düşenbeden bunge zor zor kadrlarını çıkarıp oramız. Mani kanalımda görmeyen videolarını şunu kanalda ötüp abone bilesinler. Hani ne çıkışı öteykenimiz? Padeşke kılamız eke ülkele. Fakat like'e basalımız. Merhaba. Titmiş bozları ve kanalımız abunatçıları. Bukhara viloyatı John Dor Tumanı. Mani eski Dekon Bozorunu karşısı da joylaşken. Avtosalondan sizlerge narx navolarını kursatıp oryapımız. Bu yerde mana trekkerlerimiz var. Captiva'lar var. Har xil rangdagi hozirgi chiqayotgan kobultlarni siz xohlagan ranglaridan ham bor, ravonlar bor. Labo so'ragan aka ukalarimiz bor edi, labolar ham kelgan. Marhamat, kimda kim olmoqchi bo'lsa, mana shu avtosalonga kelasizlar. Ekran pastiga nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Undan tashqari, hozirgi kunda biz sizga narxini aytib o'tib ketamiz. Yurgan bo'lsa, yurganini aytamiz, pachka bo'lsa, pachkasini aytib o'tib ketamiz. Bu yerga kelsangizlar, nasib bo'lsa Avtokredit ham qilib beriladi bu. Avtokredit ham qilib beriladi. Ana hozir ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib turibsizlar, bu har kuni aytib borilyapti. Bir kun yopilyapti, bir kun ochilyapti. Shu munosabati bilan hozir sizga avtokreditga mana shunchadan desak, kelganingizda avtokredit yopilgan bo'lsa, ma'lumotlarini biz yolg'on gapirganday bo'lib qolamiz. Shu uchun sizlarga hozir narxini aytib ketamiz. Kelasizlar, telefonlashasizlar, avtokredit ochilgan bo'lsa, ishlab turgan bo'lsa, kelib xohlagan mashinangizni avtokredit qilib ketishlaringiz mumkin. Siz misol uchun Captiva minib yurgan bo'lsangiz, kelib Captivangizni topshirib, Tracker yoki Onyx olmoqchi bo'lsangiz ham almashtirib beriladi. Yoki Ravon minib yurgan bo'lsangiz, Cobaltga, Gentraga almashtirmoqchi bo'lsangiz ham bu yerda almashtirib beriladi. Puli qo'lingizga beriladi, xohlasangiz, xohlasangiz ustiga mashinani minib shu yerda bir kunga ketasizlar. Mana shu aytilayotgan hozir kredit boshlangandan keyin aytilayotgan summani ichida davernis ham hamma narsa dokumenti, gayi, nomer hammasi shuni ichida bo'ladi aka ukalarim. Bir kunda avora bo'lmaysizlar, u yerga bor, bu yerga borqmaysizlar. Shu yerdan hammasini bitkazib olasizlar. Mana endi hozir Nurbek akam hammasini narxini aytib ketadilar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Shularni trekkerdan boshlasak aka, narxini aytib o'tib ketsangiz. Trekker bu LTZ varianti bu. Belok, avtomat korobka. 22 ning oxiri ishlab chiqarilgan bu. 22 ning oxiri sizlarga ko'rsatishlar mumkin. Mana ichini ko'rsatishingiz ham mumkin. Siz ma'lumotini aytib ketavering. 19500 dollar narxi buni. Yana kimda kim narx o'rnatib, tomonlardan kelsalar kanallar tarafdan bonuslar yo narxini qulayroq qilib beramiz. Narxi kelishtirib beriladi demak. Buni qorasidan ham boshqa xil rangidan desalar ham keladi. Ha, premierdan ham, hammasidan ham variantdan qilib beramiz. Hamma variantdan qilib beriladi demak. Keyingi Lacetti'miz necha pul bo'lyapti? O'zim sizlarni ko'rsatib o'tdilar. Lacetti'miz haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz aka. Lacetti bu zavodskoy metan. Shot spravka bu. Shot spravka. Mexanika. Ha, bagaj xonalarini ochamiz. Motor xonalarini ham ko'rsatib o'tamiz hozir sizlarga. Mana zavodskoy metan zavoddan chiqaman, ko'rasizlar, pachka holda 4 ta kalpagi ham bor. Mana bu yerda mana sumkachalarigacha hamma narsasi bayvot. Bu 65 tallik a? Yo, bu 80 tallik. 80 ta. Zavodskoy 80 qo'yiladi bular. Aha, zavodskoy 80. 80 tallik baloni bor. Hozir motor xonasini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz buni. Orqa tanirovka zavodskoy bo'lgan o'zi. Orqa tanirovkasi bor. Mana motor xonasini ko'rishlaringiz mumkin. Sajon bular bir narxni ularni aytib, qanaqa mashinalar bor shunda. Shu haqida bir ma'lumot bering.
Zavod pachka. Buni narxini oxirgi biladigan narx necha pulinda ekan? Buni narxi 15 ming dollar, yana arzonroq pul beramiz. 15 ming yana kelishiladi. Keyingi mana bu qora jentramiz. Qora jentra. Lyuk, sakadiska, magnitofon, panirovka, bakoylari, savatskoy. Narxi 17 ming dollar narxi. 17 ming avtomat ekan, 17 ming. Sakka qora rangdan bu. Yana kelishsa bo'ladi, ha? Narxini yana kelishtirib beramiz. Yana kelishtirib berasiz. Bu ham shot spravka 223. 23. Keyin kobalt so'ragan aka ukalarimizga mana kobalt mexanika. Kobalt mexanika rangi. Aha. Rang dart mumbulu. Mexanika karobka. Mexanika karobka. Buni bularni necha pul aka? Bularni qilib aytaveringda. 13.5 qilib beramiz. 13.5 qilib berasiz demak. 13.5 bo'lari. Keyingi kobaltimiz ham shot spravka bu. Shot spravka. Avtomat karobka. 15 ming dollar uning narxi. 15 ming ham. Avtomat. Keyingi kobaltimiz. Bularning narxi hammasi bir xil, mexanikalar rangi har xil lekin. Ha, rangi har xil. Puli 13.5 dan 4tasi demak, ha? Ha, arzonroq qilib beramiz. Arzonroq qilib beriladi. Xohlagan ranglarida bor. 2023 shot spravka bular ham. Kimgadir probeglik mashinada kerak bo'lsa, bu yoqda probegliklar ham bugun olib kuni barterga olganmiz. Aha. Buni egasi Tracker Premier berganmiz. Bu necha pulga chiqadi? Buni 9.5 ming bo'lsa beramiz. 9.5 bo'lsa beriladi. Mexanika, mana ichlarini ko'rishlaringiz mumkin. Gazlari bor. Gazi bor. Antradarlari bilan orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Oxiri narxi necha pul deysiz buni? Buni 9.5 narxi yana kelishtirib beramiz. 9.5. Yana kelishsa bo'ladi demak. Bu 5 degani mana bu 5 darajasi bu. Ha, bu mexanika bu ham. Bu ham mexanika. Kimga qanaqa rang ma'qul bo'lsa, hamma rangdan bor. Aha, metallika kobaltimizchi bu. Metallika kobaltlarimiz avtomat bular. Bu saka diskaligi 14.5. Xo'sh, bunisi 14 ming qilib beramiz. Euro diska bilan ikkovi ham avtomat. Kelasi ham avtomat. Bularning farqi diskasida. Narxi diskasida. Keyingi kobaltimiz 22 probegli kobalt 300 ming probeg. Xo'sh, 4 ta yumshoq balon qo'yilgan, metan gazi bor, tonirovka rashini 1 yillik kurgovoy tonirovka rashini ruxsat olingan. Chiqol bo'lik. Metani ham bor. Metani ham bor. Mana ichlarini ham ko'rsatishingiz mumkin. Ichlarini ham pollik chiqol hammasi bo'lgan. Oxiri narxi 13.800. 13.800. Nomerini qoldirsa bo'ladimi aka? Yo, bu nomer auksionda. Auksionga tushgan ekan nomeri. Bu 208. Bu 208 kobaltimiz, buni 2020 yili. Bu ham yumshoq balon, metan gaz, hamma ish qilingan, korobkasi mexanika. Aha. Merstoplar, startstop, hamma narsa qilingan, olib minish kerak buni. Hamma narsasi qilingan. Buni ham ichki ne ko'rishlaringiz mumkin aka ukalar? Bu yap. Buni kalta qulf ekanmi? Qulf ekan. Hozir buni ichini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana Spark so'ragan aka ukalarimizga probeglikmi bu? Probeglik Spark 2018. 2018 probeglik. Orqa tonirovkalariga bo'lingan. Mana ochiq ekan, mexanika ichlarini ko'rsatishingiz ham mumkin. Ideal holatda ichlari. Balonlari yangi. Bez rasxod olasizlarmi? Minaslar tamam. Metani ham bor, ha? Metan gazi ham bor. Metan gazi ham bor. Metan gazi ham bor. Olib maza qilib minaslar tamam. Keyin ravonimiz necha pul bo'libdi? Ravon 22 avtomat. Necha dediz yilini buni? 2022 avtomat ravon. 2022 avtomat. Polna tonirovkaga ruxsati bor buni, ha? Kurgovoy tonirovkaga. Kurgovoy tonirovkaga ruxsat bor, avtomat. Mana ichlarini.
Bunun narxi necha pul aka? 11500 dollar bo'lsa beraman. 11500. Ko'pchilik so'raganda akalar mana labo so'ragan aka ukalarimiz mana oldingi safar ham bir laboni chiqaruvdik, ko'rganmisiz, bir akamiz mana shu yerdan laboni olib ketgan. Hozirgi kunda u cho'p bozorlarda trendga chiqqan labo sheradan ketganda. Cho'p bozorlarda trendga chiqqan labo olasiz, ishingizni qilib yurasiz deb. Bemalol o'zingizni ishingizni qilsangiz ham bo'ladi, yoki borib biror joyda cho'p bozorgami, sement bozorgami borib o'tirib kunlik daromad qilsangiz ham bo'ladi bu narsa bilan. Aka, buni yopadigani bormi? Yo'q. Biz shunday kiyamiz, sotamiz. Mana bu yangi bu sotsprafka bular. Bular shunday sotiladi. Kimga kerak bo'lsa, tincha qilib oladi. Tincha qilib olinadi, demak. Necha pul bilan narxi? 9000 dan pul beraman bularni. 9000 dan 550 kg. Ikkalasi qilingan ekan, boshlashgan ekan. Hozir ishlarini ko'rasizmi? Salonchani edi keladi-da, kelaman. Balonlari. Buni xohlagan rangidan ham, xohlagan ranglaridan. Hozir shunaqa ranglar trendga chiqqan uchun, shunaqa ranglar. Hozir shunaqa rang trendga chiqdi rostdan ham. Mana uchalasini ham narxi shu narx. Bo'ladigani. Kelishamiz. Yana kelishiladi deyman. Keyin mana bu Sparkimiz ham baribir sotuvga bersak. Shuna, Spark. Probeglik. Necha pul bu? Bu 2019 8.5 narx ham. 8.5 narx. Mexanikami? Mexanika korobka, metanga, shoq balon, hammasi sharoit qilingan. Olinadi, minnadi. Metani bor. Metangasi bor. Ha. Bu yurgan damazlarimizchi. Damazlar ham Necha pul? 2015 qaymoq rang damas. Aha. Metangaz, chuqur polik, bir kurib yurgan. Bir kurib yurgan, ha? Bir kurib yurgan. To'rtta yangi balon qo'yilgan aka-ukalar, shunga e'tibor berishlaringiz mumkin. To'rtta yangi balon qo'yilgan bu narsalarga. Zapaskalari ham bor ichida. Sizda zapaska balonlar yashaydi. Mana zapaska balonni ham bor. Olib liniyaga bosh bekatga qo'ysangizlar ham bo'ladi, o'zlaringiz liniyalaringizda ish qilsangizlar ham bo'ladi damazlar. Bu 203imizchi. 203 damaz yili 21. Buni narxi 7800. 7800 demak. Mana uchana bu qaymoq rang narxini aytib etmadik. Buni 7000 dollar narxi, yana kelishamiz. Oqnicha? Oqni 7800 pul beramiz. 7800 kelishiladi yana. 5021. Bular demak, hozir damazlar ham, bu yurgan Sparkimiz ham, qolgan hammasi avtokredit bo'ladi. Qilib beriladi avtokredit, ha? Siz bilan endi misol uchun telefonlashib aloqaga chiqsalar, nasib bo'lsa aytasiz. Telefon qilarlar, qaysi mashin kerak bo'lsa, grafiklar hisoblab beramiz. Grafik hisoblab beriladi. 10x ham bormi? 10x ni oqi, oqi ham, qorasi ham, hamma har xil pozitsiyasidan bor. Mana qaysi kerak bo'lsa, pul beramiz. Hammasini qilib beriladi. Marhamat aka-ukalarim, kimda kim olmoqchi bo'lsa, shu ekraningizdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bir donadan like tugmasini bosib qo'yinglar. Agarda like olib ham bosmagan bo'lsangizlar, bir dona likeingiz mashin qidirib yurgan kecha bir kuning bo'ldi-da. Biz onajon, otajon tabriklarni yetkazamizku, 10x qidirib salonga borgan oqni qilib bera olmabdi-da bular. Omaytdi bizaga chiqsangizlar, o'zimizni jondorda bor edi desam, keyin Cobalt'ni o'tkazib qo'yirgan, ular Cobalt olib kelibdi keyin. Hay, Cobalt beraylik, 10x ola olmadik, ko'p olmadik oqdan. Aytdim, chera kelsangizda, oldingdan oqqan suvni qadri yo'q deydi-da. Shunday o'tib ketayotganda bir kirib so'rab ketsa, hamma narsa bo'ladi. Demak, shu onajon, otajon tabriklarimiz ham bo'libdi. Nomerlarimiz bor, aloqaga chiqasizlar. Like tugmasini bosib qo'yishni unutmang.